Xo'p, mana shunaqa uylar o'zi nimaga qimmat chiqadi, o'rtoqlar? Asosan bu ustalarga bog'liq. Agar ustalar, man ustadan qanaqa tanlayman desanglar, agar usta kelib turib, manda aka arzon desa, man o'sha ustadan сразу qo'rqish boshlayman. Manga arzon usta kerak emas. Manga qo'li gul usta kerak. Ustalar o'zi, agar ustalar bilan talashib, arzon qilib ber, u yoq bu yoq desangiz, bu narsa odamni ishlash ishtiyoqi, стимул deymizmi, tushib ketadi. Tushib ketgandan keyin ertaga bu narsa boshqatdan qilib ber, mana передел qilib ber desa, shundoq tashlaydiyu ketib yuboradi. O'shaning uchun man usta tanlayotganda hech qachon narxiga qaramayman. Usta, mani fikrimcha, ustani narxini bozor belgilash kerak emas. Ustani narxini ustani o'zi belgilashi kerak. Tushunyapsizlarmi? Chunki anu misol uchun rassom rasm chizgandan keyin o'zi narx qo'yadi-ku rasmiga. Bu ijod mahsuli deb turib. Xuddi shunaqa narsa usta ham o'zi narxini o'zi belgilashi kerak. Arzon ustalardan qochsanglar, mana shunaqa chiroyli, идеальный, ana shu detallariga e'tibor berilgan narsalar chiqadi. Hech qachon, hech qachon ustadan pul ayamanglar. Materialdan ayirishinglar mumkin, chunki materialni million